Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xabaringiz bor, 12-may. Amerikaning Nyu-York shtatida o'zbek estradasining bir necha mashhur xonandalari ishtirokida konsert dasturi bo'lib o'tish kerak edi. Unda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar Ziyoda Qobilova, Rayhon G'aniyeva va xonanda Shohruxxon ishtirok etishi e'lon qilingan. Kecha Rayhon o'zining Instagramdagi sahifasida bu konsertda qatnasha olmasligini ma'lum qildi. Ming afsuski, Amerika elchixonasi menga viza berishmadi. 2009-yil Amerikaga borganimda, u yerdagi hamyurtlarimiz mendan qo'shiq kuylab berishimni iltimos qilishgandi. Rozi bo'lgan edim, bepul. Aslida bunday bepul xizmatlarni ham avvaldan ogohlantirib, elchixonadan ish yuzasidan olinadigan viza bilan chetga chiqish kerak edi. O'sha payt vatandoshlarimizning iltimosini rad etmaslik uchun qilgan harakatimiz noqonuniy deb baholanib, bu yil menga viza berishmadi. Shuning uchun 12-may konsertda men bo'lmayman. Ziyoda va Shohruxxonga esa omad tilayman, deydi xonanda Rayhon. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.